Hurmatli Udum kuzatuvchilari. Buni qarang, qanaqa go'zallik ko'rpacha, haqiqiy san'at asari. Bu albatta material qo'lda tikib tayyorlangan. Mana bu joylari bo'lak кусок, bu tarafi bo'lak, bu yoqlari bo'lak. Orqa tarafiga e'tibor bering, однотоновый kadifeni o'zidan. Po'paklarini qarang, ranglari mos kelgan, arqonlarini qarang, bantini. Albatta Udum o'zimizni brendimiz, ko'rishingiz mumkin. Qo'lda tikib tayyorlangan. Juda ham ko'p mehnat kelgan. Buni mehnatini qadrini tikuvchi opalarimiz juda ham yaxshi bilishadi. To'rtburchak yostiqni qarang. Bunalar qo'lda tikilgan hammasi. Materialni qarang, materialni o'zini qarang yaqinroqdan. Po'paklari originalidan qilingan. Lo'la yostiqni ko'rsatay, manaki. Ko'ring uni ham. Buni qarang. Juda ham chiroyli. Ko'rpachasini qovulishini qarang. Udum jamoasi hech ham yangilik qilishdan to'xtamaydi. Albatta ko'ring. Bu ko'rpachamiz sizga yoqqan bo'lsa, kommentariyaga yo'q so'zini qoldiring va albatta chevarlarimizda mahoratiga o'zingiz ko'rib baho bering. Bu ko'rib turgan komplektingiz narxi 6 ta 2,5 metrlik ko'rpacha, 6 ta to'rtburchak yostig'i, 2 ta anjir, 2 ta lo'la yostiq tayyor holati 6,5 million so'm. Eng muhimi, Udumga obuna bo'ling, bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun yangilik qilishdan davom etamiz.